Arkatangens mavzusu bilan tanishamiz. Dastlab arkatangensning tarifini keltiramiz. Bizga ixtiyoriy b haqiqiy soni berilgan bo'lsin. U sonning bu b sonining arkatangensi deb 0 pi oralig'iga tegishli va katangensi b ga teng bo'lgan alfa burchakka aytiladi. Demak, b sonining arkatangensi quyidagi ikkita shartni qanoatlantirish kerak ekan. Birinchidan u 0 pi oralig'iga tegishli bo'lishi kerak ekan. Ikkinchidan onun katangensi b ga teng bo'lishi kerak ekan. Mana shunday alfa burchak b sonining arkatangensi deb yuritiladi va quyidagicha belgilanadi. Arkatangens b bilan belgilanadi. Endi ayrim sonlarning arkatangensini ko'rib chiqamiz. Mana quyidagi jadvalda ular ifodalangan. Arkatangens 0 pi taqsim 2 ga teng, arkatangens 1 taqsim izdosida 3 pi taqsim 3 ga teng, arkatangens 1 pi taqsim 4 ga teng, arkatangens izdosida 3 pi taqsim 6 ga teng. Bundan tashqari quyidagi formulani o'rinlay. Arkatangens minus b pi minus arkatangens b ga teng. Bu yerda b ixtiyoriy son. Endi arkatangens b ni rasmda tasvirlash uchun biz ikki xil yo'ldan foydalanamiz. Birinchi xil yo'lda birlik aylanadan foydalanamiz, ikkinchi xil yo'lda esa katangens x funksiyasining grafikidan foydalanamiz. Dastlab birinchi yo'lda birlik aylanadan foydalanib arkatangens b ni rasmda tasvirlaymiz. Alfa 0 pi oralig'iga tegishli birorta burchak bo'lsin. U holda uni katangensi qayerda bo'ladi? Bu burchakka mos kel dastlab bu aylanaga biz y teng 1 to'g'ri chizig'ini o'tkazamiz. Mana to'g'ri chiziq o'tkazilgan bu aylanaga urinma bo'ladi. Bu burchakka mos keluvchi A nuqtani mana shu to'g'ri chiziqdan ustida topamiz. Mana A nuqta bu yerda tasvirlangan. A nuqta shu nuqtaning abtsissasi katangens alfa ga teng bo'ladi. Mana A nuqtani abtsissasini o'tkazamiz. Uning abtsissasi katangens alfa ga teng bo'ladi. Biz shundan foydalanamiz. Birinchi yo'lda. B ixtiyoriy haqiqiy son bo'lsin. Ixtiyoriy B soni berilgan bo'lsin. Birlik aylananing x o'qidan yuqoridagi qismini qaraymiz. Yarmini qaraymiz. Ya'ni quyidagi yarim aylanani qaraymiz. Bu aylanaga y teng 1 to'g'ri chizig'i o'tkazilgan. Mana to'g'ri chiziq ko'rsatilgan. Endi x teng b to'g'ri chizig'ini o'tkazamiz. Ana x teng b to'g'ri chizig'i o'tkazildi. Bu vertikal to'g'ri chiziq. Bu vertikal to'g'ri chiziq mana yuqoridagi o'tkazilgan to'g'ri chizig'ini, ya'ni y teng 1 to'g'ri chizig'ini faqat bitta nuqtada kesib o'tadi. A nuqtada, A bilan belgilangan bu nuqta. Bu A nuqtaga 0 pi oralig'iga tegishli faqat bitta burchak mos keladi. Mana bu burchakni ko'rsatamiz. Mana bu burchak alfa bilan belgilangan. A nuqtaga faqat bitta 0 pi oralig'iga tegishli faqat bitta alfa burchagi mos keladi. Mana rasmda ko'rsatilgan. Shu burchak arkatangens b bo'ladi. Ya'ni alfa teng arkatangens b ga teng bo'ladi. Nima uchun? Chunki tarifdagi ikkita shart bajariladi. Birinchidan olinishiga ko'ra alfa burchagi 0 pi oralig'iga tegishli. Ikkinchidan ikkinchi shart katangens alfa b ga teng. Mana bu tenglik bajariladi. Nima uchun bu tenglik bajariladi? Mana shuni asoslaymiz. Birinchidan katangens alfa A nuqtaning abtsissasi edi. Demak, mana bu A nuqtaning abtsissasi katangens alfa ga teng. Ikkinchidan A nuqta x barobar b to'g'ri chizig'ida yotibdi. Shu sababli A nuqtaning abtsissasi b ga teng. Demak, mana bu tenglik bajariladi. Shunday qilib alfa burchak uchun ikkita shart bajarilyapti. Mana bu shart va mana bu shart bajarilyapti. Bu ikkita shart bajarilsa, u holda alfa burchak arkatangens b ga teng bo'ladi tarifga ko'ra. Endi b ning turli qiymatlariga mos keluvchi vertikal to'g'ri chiziqlarni va ularga mos keluvchi alfa burchaklarni ko'raylik.
x barobar b to'g'risiz o'tkazilgan. Unga mos keluvchi a nuqta, a nuqtaga mos keluvchi alfa burchak tasvirlangan. Shu alfa burchak arkatangens b bo'ladi. Endi arkatangens b ni tasvirlashning ikkinchi xil yo'lini keltiramiz. Bu yo'lda biz y teng katangens x funksiyasining grafikidan foydalanamiz. Bu funksiyaning grafigi 0 pi oralig'ida tasvirlangan. Mana rasmda ko'k rangda tasvirlangan. Biz y teng b to'g'ri chizig'ini o'tkazamiz. Bu x o'qiga parallel to'g'ri chiziq. Bu to'g'ri chiziq katangens funksiyasi grafigini faqat bitta nuqtada kesib o'tadi. U a bilan belgilangan. A nuqtaning abssissasini topamiz. Mana alfa, alfa bilan belgilangan abssissasi. Shu alfa burchak arkatangens b ga teng bo'ladi. Nima uchun? Biz buning uchun ikkita shartni ko'rsatishimiz kerak. Birinchi shart alfa 0 pi oralig'ida yotishi kerak. Ikkinchi shart katangens alfa b ga teng bo'lishi kerak. Mana bu tenglik bajarilishi kerak. Xo'p, nima uchun alfa 0 pi oralig'ida yotadi? Chunki biz katangens x funksiya grafigini 0 pi oralig'ida qarayapmiz. Shu sababli a nuqtaning abssissasi shu oralig'ida yotadi. Demak, alfa mana bu oralig'a tegishli ekan. İkinci şart. Nima uchun b katangens alfaga teng bo'ladi? Buni asoslaymiz. A nuqtani ordinatasini ko'ramiz. Birinchidan a nuqta katangens x funksiya grafigida joylashganligi sababli uning ordinatasi katangens alfaga teng. Mana katangens alfa. Chunki a nuqta alfa nuqtaga mos keluvchi funksiyaning qiymati katangens alfaga teng. Ikkinchidan a nuqta y barobar b to'g'risida yotganligi sababli a nuqtaning ordinatasi b ga teng. Demak, b katangens alfaga teng ekan. Shunday qilib ikkita shart bajarilyapti. Birinchi shart alfa 0 pi oralig'ida, ikkinchidan b katangens alfaga teng. Shu sababli alfa ta'rifga ko'ra arkatangens b ga teng ekan. Endi turli b larga mos keluvchi alfa burchaklarini ko'rib chiqaylik. B'larni o'zgartiramiz. Har bir b ga mos keluvchi a nuqta grafikda tasvirlangan a ga mos keluvchi alfa burchak 0 pi oralig'iga tegishli. B musbat bo'lishi mumkin, 0 ga teng bo'lishi mumkin, manfiy bo'lishi mumkin. B ixtiyoriy haqiqiy son. Alfa 0 pi oralig'iga tegishli.